Bu обзор imizda Beauty Cafe'ni Delice seriyasi. Hozir buni ochib ko'rsataman. Buyam пробник i. Buni katta varianti bor. 15 mil. Mana, 15 mil. Mana, hozir ochib ko'rsataman. Manaqa qadoqlarda keladi. Mana, hozir ochdim. Mana, qadoqlarda keladi. Mana, qopqoqchasi. Hozir ochib ko'rsataman test qilib. Buni hidi judayam приятный. Mana, xuddi nimaga o'xshaydi? Olxo'rini hidiga o'xshaydi. Judayam приторный, сладкий ham emas. Judayam shirin ham emas слишком, me'daga tegadigan kuchli haligi shirin emas. Hidi manga yoqdi, легкий, haligi me'daga tegmasdan judayam yozdayam yaxshi foydalansa bo'ladi, qishdayam zo'r ketadi. Judayam manga hidlari yoqdi. Потому что и стойкий, и парфюмированная вода bu Beauty Cafe'dan.